Assalomu alaykum, obunachilar. Do'konimizda hammani mega aksiyaga taklif qilamiz. Mega aksiya qanaqa? O'ta katta chegirmali aksiyalarimizda, Xudo xohlasa, shu haftani shanba, yakshanba, dushanba kunlariga sizlarni taklif qilamiz. Do'konimizda qanaqa aksiya bo'lishi mumkin? Universal дробилка larimiz 2,5 millionlik sotilganlari qancha deb o'ylaysizlar? 1 million 900 mingdan va undan ham kamaytirib berishimiz mumkin. 3 million, 3 million 100 ming sotilgan motobloklarimiz esa 2 million 600, 2 million 700 ming atrofida chiqarib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Navbatdagi mana ko'rib turgan мотопила laringni 450 ming so'mdan sotilgan original цепь shinalari bilan qancha deb o'ylaysizlar? 365 mingdan olib ketaveringlar mana. Like, подписка bosgan obunachilarimizga 7 ot kuchli motobloklarimizni, 170 motorimizni qancha deb o'ylaysizlar? 900 ming, 1 million sotilgan motoblokimiz motorlarini 720 mingdan mana. Ko'rib turgan косилка laringni, o'tiradigan косилка larimiz 550 ming sotilgan, 420 mingdan aksiyada. 260 ming so'mdan sotilgan mana karchi dori apparatlarimiz 620 mingdan aksiyada olaveringlar. Shu barchani 3 kunlik aksiyamizga taklif qilamiz. To'lovli. Xohlasani muddatli to'lovga ham chiqarib beraveramiz. Naqd, plastik hammasini olaveramiz. Xudo xohlasa, do'konimizda sizlarni barchani kutib qolamiz. O'zinglar bilgan, 3 Lager ko'cha boshidagi agrotexnika do'koni.